Assalomu alaykum, Ahmadjon uz kanalining eng ashaddiy obunachilari. Bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on qishlog'i Shohidan bozoridamiz. Hurmatli obunachilar, bugungi kunimizda ashq qo'zi, qo'ylarning narxini bilamiz. Qisqacha video bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib, otangga rahmat deb yozib ketsalar bo'ldi. Videomiz boshlanishda mana shu qo'zimizdan boshlanadi, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Ahmadboy. Tuzumsiz, yaxshimisiz aka? Zo'r. Qo'zlarni eng zo'rlaridan olib kelibsiz aka. Olsa mana shu bonus. Bonusmi mana shunisi aka? Mana shunaqa odamga bonus, Ahmadboy. Bonus aka, hurmatli. Siz obunachilaringiz obuna bo'lib, like bosib, otangga rahmat deb turilsa, siz obunachilaringizga bonus. Bo'l. Hurmatli obunachilar, qo'zlar zo'r, sifatli, chiroyli chiroyli qo'zlar aka, hurmatli obunachilar. Bozorda oxirrog'ida keldik, hurmatli obunachilar, hech xafa bo'lmaysizlar. Bular yosh oyliklari necha oylik? 3 oy, 4 oylik. 3 oy, 4 oylik deyishyapti, hurmatli obunachilar. Nechta qo'chqor, nechta sog'liq? 10 ta qo'chqor, 10 ta sog'liq. 10 ta qo'chqor, 10 ta sog'liq deyishyapti, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar. Qo'ylar sifati ham zo'r, hamma yo'g'i zo'r ekan qo'zilarni. Bu dastlabki qayergacha bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab shu telefon odamni ishi bitadi. O'zbekiston bo'ylab deyish. Obunachiman deysa bo'ldi, tamom. Bo'ldi, hurmatli obunachilar. Nomer ayting aka. 99. 99 943 77 79. Telegram, Bo'ldi. WhatsApp bor. Hamma yo'q. Xotirjam aloqa Bo'ldi. chiqaveradi. Narxi nechi pul buni? Narxini eshit. 1 million 850 mingdan optimiga. 1 million Bir joyda. 850 mingdan deyishyapti. Ahmadboy obunachiman deysa bo'ldi, tamom. Bo'ldi, hurmatli obunachilar. Endi bu yoqdagi qo'zilar ekan. Nechi puldan aka tava bular? 2,5 milliondan kami bor. 2,5 million so'mdan kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Qo'chqormi, soliqmi? 6 so'lig'i bor. 6 ta so'lig'i bor. 14 ta qo'chqori. 14 ta qo'chqori bor ekan, hurmatli obunachilar. Bir yosh oyliklari necha oylik aka? 5 oylik, 3 oyligi bor. 5 oylik, 3 oylik deyishyapti, hurmatli obunachilar. Dastlabki qayergacha bo'ladi, og'a? Samarqandga. Samarqandgacha dastlabkasi bor ekan. Nomer ayting. 88 lik. 88lik 158 158 73 73. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Tog'a, bular nechi puldan ekan? Qo'zlar 28 dan kam. 28 dan kami bor deyishyapti, hurmatli obunachilar. Yotqanlar, junni olinganlarni 37 dan kam. Juni olinganlar 37 dan kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Qo'zlar o'ta zo'r, sifatli qo'zlar ekan, hurmatli obunachilar. So'lig'i 24 ga sotiladi. So'lig'i 24 dan, qo'chqori 27 dan sotilib, hurmatli obunachilar. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Samarqand. Samarqandgacha bo'lar ekan, hurmatli obunachilar. Nomer ayting, tog'a. 97 lik. 97 lik 593 593 83 93. 83 93. 93. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Qo'ylar kimdan aka, aka mollar? Egasi yo'q shekilli, kattaroq qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar. Mana baho bo'lyapti. Nech pul bo'lyapti? 4 million so'm baho bo'lishyapti aka, hurmatli obunachilar. O'ta sifatli sariq qo'y ekan, hurmatli obunachilar. Bunisi nech pul aka? 6 million 200 deyapmiz. 6 million 200 ming so'm kami bor deyishyapti ekan, hurmatli obunachilar. Bu o'ta uzun, sifatli qo'zi. Qo'zimi, qo'chqormi? Hali qo'zimi? 10 oylik. Bo'ylari necha oylik? 10 oylik, 11 oylik. 10 oylik, 11 oylik ekan yosh oyliklari. Bo'yi necha chiqadi? 80 minus. 80 pilish deyishyapti. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabki. Dastlabki Toshkentgacha, undan kelishlar. Dastlabki Toshkentgacha ekan, undan ag'aga kelishi ekan, hurmatli obunachilar. Nomer ayting aka. 97 97 lik 052 052 83 33. Hurmatli obunachilar, mana shu nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Bu kimdan aka? Bu aka sizdanmi? Hurmatli obunachilar, mana kattalardan, semizdan so'raganlarga obunachilar semiz. Boqqani, so'ygani, qurbonlikqa tashlab qo'ygan, ha? Qurbonlik ham yaqin bo'lib qoldi. Tish yoryaptimi? Hurmatli obunachilar, zo'r qo'zilar ekan. Qo'zimi, eshakmi aka? Shagi ham bor, qo'zisi ham bor. Shagi ham bor ekan, qo'zisi ham bor ekan akalar. Hurmatli obunachilar, sifatli, o'ta zo'r qo'zilar ekan. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabkasi bor, qayerga bo'lsa ham. Qayerga bo'lsa ham bor ekan. Nomer ayting. Ko'proq oling. Narxi nechi pul buni? Narxida hamma. 800 dan deyapti. 4 million 800 mingdan deyishyapti. O'ti ham bor ekan. Nomer ayting aka. 99lik 004 004 67 67 78. 78. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Tag'a, bular nechi puldan aka? Oxir arzon bo'ldi bular. Oxiri arzon bo'ldimi? Qo'ylar qaranglar. Jullarni olib zo'r qilib qo'yishibdi, hurmatli obunachilar. O'zlar o'ta zo'r. Qayda qo'ylar tog'a? Sirdaryaniki. Sirdaryoni qo'ylari ekan, hurmatli obunachilar. ham bor. Dastlabkasi qaygacha tog'a? Toshkentgacha. Toshkentgacha ekan. Undan ag'a kelishiladi, ha? Undan ag'a. Qo'chqorlar ham o'ta sifatli, o'ta zo'r ekan. Nechi puldan bular narxi? 3700 dan. 3 million 700 mingdan bir joyga olsa, kami ham bormi? O'z berasizmi obunachilarimizga? Beramiz obunachilarimizga. Nomer ayting. 94lik 300 97 Qo'yadi ham bir. 70, ha? Hurmatli obunachilar, qo'zlar o'ta sifatli, o'ta zo'r ekan. Yengilrog'i ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Qo'zlar ham. Mana kichkinaroq variantdan so'ragan obunachilarimizga qo'zlarning eng zo'rlaridan mana. Boqaman, o'stiraman degan obunachilarimizga. Sotaman deyishyapti. Qo'y purishlikdan charchadim deyapti ekan. Bu nechi puldan narx aytyapsiz bularni? 3,5 milliondan kami ham bor. 3,5 milliondan kami ham bor ekan. Dastlabki qaygacha bo'ladi? Vodiy bo'ylab Vodiy bo'ylab dastlabkilari bor ekan. Nomer ayting. 93lik 93lik 300 300 97 70. 97 70. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaveradi. Baraka bo'ladi. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqaverasizlar. Kimlar ekan? Hurmatli obunachilar, mana uzun-uzunidan so'ragan obunachilarimiz. Danagi. Qo'chqorlar danagi deyishyapti, hurmatli obunachilar. Semiz etlari ham o'ta zo'r ekan, hurmatli obunachilar. Simjullari ekan. Jullarni ham olib qo'yibsiz aka. Ha, jullarni ham olib qo'yib, tayyor. Tayyordan, ha? Dumbalarni qarang, hurmatli obunachilar. Dumbalarning o'zi ham o'ta zo'r, sifatli qo'ylar ekan. Bular narxi nechi pul aka? Ular narxi bir joyga olsa yengil. Nechi pul bir joyga? Ha? 4,5. 4,5 million so'mdan narx aytishyapti. Bo'ylari nechi chiqadi? Bo'ylari 80 plus 85. 85 plyusga olishaveradi, ha? 85 plus minus. Ha. Nomer ayting aka. 93lik 93lik 727 727 67 17. 67 17. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Tagi serapa aka buni. Bo'ldi. Keyingi payt. Assalomu alaykum aka. Assalom. Uzumsiz, yaxshimisiz aka? Qayda qo'ylar aka bular? Qozog'iston, ha? Qozog'istonning qo'ylari ekan, hurmatli obunachilar. Semiz itlari ham o'ta semizlidan ekan, hurmatli obunachilar, qaranglar. Sifatlari ham o'ta zo'r, dumbalarni qaranglar, hurmatli obunachilar. Bu qo'zimi, shakmi aka? Hammasi qo'zi, shak ekan, hurmatli obunachilar. Ular narxi nechi pul aka? Narxini kelishtirib bir joygami? Bir joyga, hurmatli obunachilarimizga. Yengil aytaymi? Yengil aytingchi. 43 dan beraveraman. 43 dan beraman deyaptilar, hurmatli obunachilar. Dastlabki qayergacha bo'ladi aka? Dastlabki Samarqandgacha. Samarqandgacha. Undan ag'a kelishiladi, ha? Undan ag'a kelishadi ekan, hurmatli obunachilar. Nomer ayting. Nomer 88 88lik 198 198 22 20. 22 22, ha? Mana shu nomerlarga 22 23 ekan. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Tagi serapa hali. Tagi o'ta serap ekan, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Bular nechi puldan ketdi? Sotildimi? Uyga ketyaptim. Bozor ham o'zi oxirlab qoldi. Hurmatli obunachilar, bugungi videomiz mana shundaqa qisqacha video bo'ldi. Nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Ana shu nomerlarga bittadan like bosib, bittadan kommentariy yozib, otangga rahmat deb yozib ketsalar bo'ldi, hurmatli obunachilar. Podpiskani bosib, sizlardan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana shunday kunlarda ko'rishaylik.